Assalamu alaikum. Sizler bulan keçe cüdeyim. Yakşı vaxt ötkizdim. Hatta okşam bulan okul olmasından çıktım. Albatta. Cüdeyim. Yakşı vaxt buldu. Cüdeyim yakşı vaxt buldu. Benden brodarlarımız benim üstümdeki bana bu kimim hakkında gapırıp verişimden sütüldüm asfal işte. Benimce siz yodiyiz de bosa gerek. Hint Respublikası müstakillik keyge bugünden keyin onu Nero isimli odam bu harakatını boşkargen ve Afrika'da bunu Nero'nun kostümü deydi. Tanzanya müstakillikke ege bo'lgandan keyin uning birinchi rahbari Nerore xuddi mana shunday kiyimda kiyingan va bu kostyumni Nerere Sanerero deb atadi chunki men bunday kostyumda juda ham bunday kiyimda ega bo'lishni juda ham xohladim. Chunki birinchidan bu davlatning prezidentini juda hurmat qilaman. Rahbarini ikkinchi tarafdan esa u men tug'ilib o'sgan joyda u ham vatandoshim u ham o'sha joyda tug'ilib o'sgan va men yaqinda Afrikada dars o'tganimda o'sha mezmon birodarlarimiz meni moshinaga o'tkazib tikuvchini oldiga olib keldi va mana shu odamga bitta hind milliy kiyimidan qilib beringlar deb aytdi va keyingi kun kelsam menga shuning mana shu kiyimni tikib qo'ygan. Demak men bugun darsda Neroning kiyimi bilan dars o'taman. Ustiga ustak Vitaliy ham bunga qarshi emas. Kelinglar birgalikda ibodat qilamiz. Otajon, senga rahmat. Bizga oqshom uxlash uchun imkoniyat berding va bugun xursand bo'lishimiz uchun imkoniyat berding. Muqaddas ruhing biz bilan birga bo'lsin. Sening vahiying biz uchun juda muhim. Biz senga qanchalik qadrli ekanligimizni tushunishimiz uchun. Bizning masihiy va musulmon birodarlarimiz bilan tutashgan yo'llarimizni bizning har bir gapimiz haqiqatga asoslangan va dona bo'lsin. Marhamatlagin. Amin. Yana mulohaza musulmonlar va masihiylar o'rtasidagi mulohaza kitobining rus tilidagi tarjimasi kelganini e'lon qilaman. Eslaringdan chiqmasin. Chiqinglar. Kecha biz mana bu ikki kitobdan sizlarga uyga vazifa berganman. Mana endi rus tilidagi mana bu kitobning rus tilidagi tarjimasi ham foyda bo'ldi. Bugun islom ta'limoti va amaliyoti mavzusiga yetib keldik. Bu mana bu kitobdagi munozara kitobidagi 9-10 boblar. Agar sizlar mana shu darsni seminarni o'quv darajasida o'qiyotgan bo'lsalaring mana bu kitobdan yozma ish yozasizlar va bundan tashqari musulmonlar va masihiylar o'rtasidagi munozara kitobidan ham kichik bir yozma ish yozishlaringa to'g'ri keladi. Biz birdan ikkita bob beramiz, bir biriga juda mos bo'lgan, parallel bo'lgan. Siz ikkalasini o'qiysiz va musulmonlar va masihiylar ta'limotlari o'rtasidagi farqlarini o'zingiz tushungandek yozib qo'yasizlar. Masalan, birinchi bob musulmonlarning xudo haqida tushunchasi, 13-chi bob esa masihiylarning xudo haqidagi tushunchalari yozilgan. Demak, bular bir-biriga parallel tushunchalar. Mana shu boblar bo'yicha, 1-chi va 13-chi boblar bo'yicha sizlar ularning farqlari, o'xshashliklari va ularning bir-biridan farqlarini kichik bir yozuv ishida
kursatçıların gerek. Demek bu fakat kim ki bu kursuna oku derecesinde, oku programması da ona etken bolsa ularga taalluqlı. Bugün tongda saat 5'de bizning musulmon dostlarımız uyqudan turishdi ve ulardan ko'pchiligi masjidga tomon yo'l olishdi. Biz Keniyada yashaganimizda masjidning ro'parasida yashaganmiz ve 5 ertalab tongda odamlar o'rinlaridan turib masjidga ketayotganini guvohi bo'lganmiz. Nima uchun ular bunday qiladi? Nima uchun ular masjidga keladi? Chunki ular o'z kunlarini ibodat bilan boshlashni xohlashadi. Bu ibodat vaqti ertalab tongda oq ipni qora ipdan ajratish imkoni bo'lgan payti boshlanadi. Yozlarda ertalab, qishlarda sal kechroq va ular mana masjidga kelib ibodat qilishadi va birinchi Qur'ondagi birinchi surani Fotiha surasi bilan ibodatlarini boshlashadi. Hozir men bu ibodatni o'zbek tilida o'qiyman va sizlarga aytmoqchiman. Biz masihiylar ham mana shu ibodat bilan duo qilsak bo'ladimi, yo'qmi? Nima deysizlar? Aslida bu duo arab tilida o'qiladi. Men esa o'zbek tilida o'qiyman. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Barcha maqtovlar, shukurlar olamlarning tarbiyachisi Allohga bo'lsin. U Rahmon va Rahim. U qiyomat kunining podshohi, egasi. Faqat sengagina ibodat qilamiz va faqat sendangina yordam so'raymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlagin. O'zing ne'mat berganlarning yo'liga boshlagin. G'azabga duchor bo'lganlarning yo'liga emas, adashganlarnikiga ham emas. Amin. Mana shu demak ertalabki tong ibodati. Biz masihiylar shunday ibodat qila olamizmi? Bu ibodat duo Zabrda yozilgan ko'p duolarga juda o'xshaydi. Masalan, biz Alloh o'rniga iloh deb aytsak qanday bo'ladi? Yo'q, menimcha musulmon birodarlarimiz bunga rozi bo'lishmaydi, chunki Alloh so'zi musulmonlar uchun juda ham muhim. Chunki islom ko'p dinlilar holatida dunyoga kelgan, shuning uchun ular faqat bitta ism, Alloh ismida yagona xudo deb va bu ham faqat arab tilida o'qilish kerak bu ibodatlar, duolar, chunki u arab tilida ochilgan. Arab tilida xudo bergan. Agar siz musulmon ta'limotiga mos qolaman desangiz, unda siz arab tilida bu duolarni o'qishingiz kerak. Gohida musulmon birodarlarim bilan men yig'ilganimizda suhbat qurishimizdan oldin biz ibodat qilamiz. O'shanda ular qo'llarini duoga ochib, Fotiha surasini o'qiydi. Gohida suhbatimizdan keyin men ularga masihiy ibodat qilib, masihiy duo qilishga ijozat so'rayman. Gohida ular menga ruxsat berishadi, faqat bir martagina ular menga ruxsat berishmadi. Umuman olganda ular menga ruxsat berishadi va biz ibodat qilamiz. O'shanda men bizning otamiz deb ibodat qilaman. Xudoga ota deb murojaat qilaman. Musulmon birodarlarimiz juda ham taajjublanadi, chunki islom ta'limotida Xudoga ota deb murojaat qilish yo'q. Islomda Xudo buyuk, lekin u bilan osmondagi sevuvchi ota Xudo deb murojaat qilish islomga xos emas. Bu faqat masihiy diniga xos. Biz buni Iso Masih orqali bilamiz. Gohida musulmon birodarlarimiz mana shu ibodat qilishadi va men ularga qo'shilaman, lekin ular Makkaga qarab ibodat qilganlarida men ularga qo'shila olmayman, chunki bu men o'ylayman Injilga qarshi. Lekin boshqa birodarlarimiz bor, masihiylar, ular
musulmonlar bilan birgalikda ibodat qilib Makkaga qarab ibodat qiladi. Lekin men gohida o'zimni musulmon birodarlarimga aytaman. Men sizlar bilan birga ibodat qilaman. Yana men bir narsani sizlar oldilaringda e'tirof qilmoqchiman. Biz har kuni biz masihiylar har kuni Xudo bizga yo'l och, to'g'ri yo'lni och deb ibodat qilmaymiz. Xudo bizga to'g'ri yo'lni Iso Masihda ochib qo'ygan. Chunki Iso Masih shogirdlaridan biri Isoga bizga to'g'ri haqiqat yo'lini och deganda Iso haqiqat yo'lini ochgan. Bu Yuhanna bayon etgan xushxabarning 14-chi bobida yozilgan. Men haqiqat va yo'ldirman. Mensiz hech kim Xudoning huzuriga kira olmaydi deb yozilgan. Mana shu Iso Masih bizga ko'rsatgan yo'l. Endi qanday qilib Xudodan men yana yo'lni ko'rsat, yo'lni ko'rsat deb aytganimdan ma'no nima? Undan ko'ra men unga rahmat deyman. Xudovandim, senga rahmat, menga to'g'ri yo'lni ko'rsatganing uchun va Iso Masih orqali Otaning huzuriga kiraman. Musulmon birodarlarimiz esa mana shu Fotiha surasini bir kunda bir marta emas, kuniga 17 marotaba qaytarishadi. Qandaysizga? Chunki musulmonlar bir kunda 5 marotaba ibodat qilishadi. Har bir ibodat vaqtida ular bir necha marotaba rakat qaytarishadi, yana qaytarishadi. Va har bir rakatda 2 marta tiz cho'kib ibodat qilishadi. Hammasi bo'lib bir kunda 34 marta ular bosh egib tiz cho'kishadi. Va mana shu Fotiha surasi bir kunda 17 marotaba qaytariladi. Chunki har bir harakatda Fotiha surasi bor. Demak, musulmonlar bir kunda 17 marotaba Fotiha surasini qaytarar ekan. Musulmonlarda ertalabki, kechki, kunduzgi ibodatlar bor va har bir ibodatlarda rakatlar bor. Har bir rakatda esa Mana shu Fotiha surasi bor. Umuman olganda 17 marotaba ular mana shu Fotiha surasini qaytaradi. Umuman olganda musulmonlar ibodat uchun kuniga kamida 1 soat vaqt ketkazishadi. Undan tashqari islomda tahorat degan tozalanish, yuvinish marosimlari bor. Men musulmon birodarlarimizga aytaman. Birodarlarim, kuniga 17 martalab bitta narsani qaytarish sizlarni jonlaringa tegmaydimi desam, ey Davud, sen bilsang edi qanchalik Xudoning oldiga kelib, huzuriga kelib, unga bosh egib, barcha maqtovlar, shukurlar olamlarning tarbiyachisi Allohga bo'lsin. U Rahmon va Rahim, u qiyomat kunining podshohi, egasi, faqat sengagina ibodat qilamiz va faqat sendangina yordam so'raymiz. Bizni to'g'ri yo'lga boshlagin. O'zing ne'mat berganlarning yo'liga boshlagin. G'azabga duchor bo'lganlarning yo'liga emas, adashganlarnikiga ham emas, deb ibodat qilganingda, bosh ekkaningda, uning butun qonunlari bilan yuvilganingda, tozalanganingda, oqlanganingda va Xudo o'zini ibodat payti Xudo seni qonunlari bilan yuvadi. Bu hech qachon og'ir emas. Bu bizga katta xursandchilik deb aytishadi. Bizning musulmon do'stlarimiz sodiq ibodat qilishadi va hamisha ibodat qilishadi. Albatta. Bundan tashqari, musulmon birodarlarimiz o'z ona tilida o'z muhtojliklari uchun so'rashlari mumkin. Ular namoz o'qib bo'lganlaridan keyin qo'llarini duoga ochib, o'z ona tilida o'z muhtojliklarini Xudoga aytadi. Masalan, ey Xudo, mana hozir biz namoz o'qidik. Endi
Hozir mana xotinim uchun so'rayman. Xotinim kasal. Sen unga shifo ber. Dardiga davo ber deb so'rashadi. Meni qilgan namozlarimni, duolarimni ijobat qilgin va meni xotinimga shifo bergin deb ibodat qilishadi. Demak, bu bugungi 6-chi mavzuga kirish qism. Bugungi 6-chi mavzu islom va amaliyot. Men bu mavzuni tushuntirish uchun bir uy chizaman. Bu islom uyi. İslam üyü deyiladi, çünkü İslam buralarlarımız bu şunday kılıp çüntüredi. İslam üyü. İslam üyü 10'da üstünde kurulgen, 10'da üstünde duradı. Onun bir tarafı da 5'te iman ustunları var. İkinci taraftan ise İslam'ın 5'te farz var. Demek 5'te farz var ve 5'te farz. İslam'da farz ve farz var. Gohda İslam'da 5'te üstün var diye aytishadi, lekin aslini olganda 10'ta üstün var. Bundan 5'tesi farz ve kolgen 5'tesi ise karz. 5'tesi imange bağlıq, 5'tesi ise ameli hayatke bağlıq. Biz bugünkü dersimizde 10'ta İslam üstünleri hakkında gapleşeceğimiz. Bu İslam'da düşünüş için muhim. En birincisi İman. İman ustunları. Birincisi, her bir Müslüman Xudoning yagonaligiga e'tiqod qilish kerak, ishonish kerak. Bu İslam'ın boshi. İkincidan, Xudoning qonunlari bilan birgalikda uning shu qonunlari yozilgan kitoblarga e'tiqod qilish kerak. Masalan, Qur'oni Karimga suhuf degan narsa bor islomda. Bu boshqacha qilib aytganda Ibrohim alayhissalomdan qolgan yozuvlar suhuf. Afsuski, bu yo'qolgan va bu kitoblar yo'qolib ketgan. Ikkinchisi, Tavrotga ishonish kerak. Bu Musa Aleyhisselam'ın kitabı, 5'te kitabı. Yodizde bu sekerege, bu kayısı kitablar. Bunlar demek, İbtida, Çıkış, Levitler, Sahra ve Kanunlar. Bu Musa'nın kitablar, 5'te kitabı. Üçüncüsü ise, Zabur'a işanış gerek. Zabur. Bu Davud Aleyhisselam'ın ve Süleyman Aleyhisselam'ların sanaları ve kingisi ise İncil'e ishonish gerek ve albatta Kur'an'ı Kerim'e e'tiqod qilish gerek. Bu kitoblar Xudodan berilganligiga, muqaddasligiga ishonish gerek. Üçüncüden, her bir peygamberlerge ishonish gerek. Peygamberler borligiga ishonish gerek. Müslümanlar aytishadi ki 24 bin de peygamberler bo'lgan. Bir xil Müslümanlar Budda ham peygamber bo'lgan deb aytishi mumkin, lekin aslini olganda Budda dinsiz, xudosiz odam bo'lgan. Demak, 4-chi ustun bu farishtalarga ishonish kerak, e'tiqod qilish kerak va oxirgisi oxiratga e'tiqod qilish kerak. Endi sizlar bilan birga kelinglar doskaga bir musulmonlarning dunyo qarashini
dünya karşını çizip veremem. Bundan neç yıllar oldun Kenya'da men bir Müslüman ilahiyatçısı bilen suhbatlaştım. Biz uzak vaxt birge oturup suhbatlaştık ve men onlardan soradım. Bana şu men çizgen narsa sizlerinin dünya karşılarında doğru tasvirle yapmam mı deyip soragandım. O adam aydı ki ha doğru dedi. Demek birinci üstün bu. Xudoga e'tiqod. Islom ta'limoti bo'yicha Xudo Odam atoni, Odam alayhissalomni yaratdi. U birinchi Islom payg'ambari. Va Odam atoga Xudo Islomni berdi. It is the eternal word of God inscribed on the letter of the Bible. Islom, bu abadi, ona kitobda yozilgan, o'zgarmas, abadi kitob, abadi islomdir. Bu abadi islom oyatlari kitobi. Vaqt o'tishi bilan the prophet Abraham. Mana shu abadi so'zning abadi ona kitobda yozilgan so'zning bir qismini suhuf, ya'ni bir qismini Ibrohim alayhissalomga berilgan yuqorida aytganimizdek suhuf yo'qolib ketgan. Oradan yana qandaydir vaqt o'tdi va Xudo Tavratni Musoga yubordi. Musa alayhissalomga, Musa payg'ambarga yubordi. Bu ham demak ona kitobning bir qismi edi. Vaqt o'tishidan keyin Xudo Zaburni Davud alayhissalom orqali yubordi. Yana qandaydir vaqt o'tgandan keyin Xudo Injilni Musa alayhissalomga yubordi. Va mana shu Injil, ya'ni xush xabar degani xush xabar deb tarjima qilinadi. Demak, Xudo Musa alayhissalomga va Iso alayhissalom orqali, Iso Masih orqali, Iso Masih orqali Injilni berdi. Musulmonlar hamisha Iso Masihni Iso Masih deb aytadi. Hech qachon Iso deb yolg'iz aytmaydi. Hamisha Iso Masih yoki Iso Maryam o'g'li deb ta'kidlaydi. Iso bin Maryam yoki Iso Maryam o'g'li deb ta'kidlaydi. Men musulmon birodarlarimiz bilan gaplashganda hamisha men Iso Masih deb aytaman. Hech qachon Iso deb aytmayman. Iso Masih deb aytaman. Va Iso Masih orqali xushxabar berilgan. Va oxirgisi bu Muhammad alayhissalomga berilgan muqaddas kitob bu Qur'oni Karim. Demak, mana shu ochiqliklar vahiylar payg'ambarlarga Xudodan kelgan va ular farishtalar orqali o'zining qullariga yoki o'zining payg'ambarlariga Xudodan kelgan. Demak, bu yerda 4 ta ustun ko'rsatilgan. Xudoga ishonish, uning payg'ambarlariga ishonish. Demak, mana shu payg'ambarlarga kitoblar berilgan va kimga kitoblar va ochiqliklar, vahiylar berilgan bo'lsa, bu payg'ambarlarni Qur'oni Karim va Islom Rasul deydi. Hamma payg'ambarlar ham kitob olmagan, ochiqlik, vahiy olmagan Xudodan. Payg'ambarlar chunki 24 mingta, hammasiga ham ishonish kerak, lekin mana shu payg'ambarlar bular rasullar. Xudodan vahiy olgan, Xudodan kitob olgan. Qanday qilib
paygamberler buk toplarını Kudodan olgan. Farişteler orkalı. Farişteler bu paygamberlerge Kudonun vahiyini, kitabını olup gelişge. Bu yerde demek Musa aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Musa Masih, Muhammed aleyhisselam, Adam aleyhisselam, Davud aleyhisselam, hamma paygamberler demek Allah'ı da orunge ege boşka paygamberler içi de. Çünkü onlarga kitap berilgen. Mana 5 ta ustundan 4 ta iymon ustunlari. Kengisi 5-inchisi bu oxiratga e'tiqod, oxiratga ishonish. Lekin musulmonlar gohida 6-inchi ustunni ham qo'shishadi, bu taqdir. And that is predestination. God is sovereign and everything is bo'layotgan har bir narsa Xudoning irodasi bilan bo'ladi va har bir odamni peshonasiga taqdiri yozib qo'yilgan. Bizning hayotimizda Xudovan taqdirimizni yozib qo'ygan va insoniyat o'zini taqdirini o'zgartirishga kuchi yo'q. Xuddi masihiylar orasida bo'lgan kabi musulmonlar orasida ham har xil insonning taqdiri va taqdirini o'zgartira olishi haqida har xil fikrlar bor va oxirgi paytga kelib musulmonlar Xudo inson taqdirini belgilab qo'yganiga ko'proq ishonishadi va bu 6-chi ustunga aylanib bormoqda. Endi savollar. Video seminariya TVS xayrli loyihadir. Biz birgalikda masihiy ta'limni hamma bobligini va butun dunyo bo'ylab yuzlab xizmatkorlarni tayyorlaymiz. Bizning loyihamizda ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilish? www.tvsseminaria.com saytidan topasiz. Demak, musulmon birodarlarimiz mana shu hamma muqaddas kitoblarni o'qishi kerakmi yoki ular borligiga e'tiqod qilishi kerakmi? Tavrot, Injil, Zabur bu kitoblarni qayerda topsam bo'ladi? Albatta, muqaddas kitob. Demak, musulmon birodarlarimizda bu kitoblar yo'q. Ularga agar biz muqaddas kitob bersak, o'shandagina ularda o'qishga imkoniyat bo'ladi. Ular bu kitoblarning yo'qligi musulmon birodarlarimizni kamroq tashvishga soladi. Chunki oxirgi kitob Qur'oni Karimda undan oldingi bo'lgan hamma muhim narsalarni o'zida mujassamlashtiradi. Shuning uchun eski mana shu vahiylarga, kitoblarga murojaat qilish shart emas deb ta'kidlashadi. Men ularga aytaman, Xudo bizga ishonib topshirdi. Siz unga e'tiborsizlik qilyapsiz. Balkim sizlar noto'g'ri qilayotgandirsizlar. Sizlar qadimgi qo'lyozmalarni o'qishlaring kerakdir deb ularni chaqiramiz o'qishga. Ular aytadiki, Qur'oni Karim ularni hammasini qaytadan tushuntiradi deb. Men shunday aytaman, balkim aynan nimani qaytarib tushuntirayotganini balkim o'qib chiqish kerakdir. Hech bo'lmasa mana shu aytayotgan gaplaringiz haqiqatligini bilish uchun ham o'qib chiqinglar deb taklif qilamiz. Esinglarda bo'lsa, Qur'oni Karimda Muhammad alayhissalomga kitobni o'qigin. Agar senda savollar bo'lsa, Qur'oni Karimdan oldingi yozuvlarga murojaat qil deb yozilgan. Lekin islom ta'limoti bo'yicha Injil ham yo'qolgan va qisman o'zgartirilgan deb, shu bilan birgalikda muqaddas kitob, Tavrot va boshqa kitoblar ham o'zgartirilgan deb hisoblaydi. To'g'ri, siz haqiqiy musulmon birodarlarimizni fikrini aytdingiz. Haqiqatdan musulmon birodarlarimiz shu xabar buzilganini yoki o'zgargani haqida ko'p bora aytadi. Biz Qur'on va Injilni
Urgengen paytimiz toqqaslaymız. Müslüman birodarlarımız oquş üçün İncilni açışadı. Bu yurda Mattodan yazılgan xush xabar, Yuhannadan yazılgan xush xabar, Luqadan yazılgan xush xabar bor. Oquşadı və aytdı: "Qani İsa bayon etgan xush xabar, İncil." Mana shu narsani ruka chiqarib, musulmon birodarlarimiz İncil yo'qolgan degan xulosaga kelishadi. Chunki musulmonlar İsa Masih kitob olib kelgan va İsa Masihni qabul qilmagandan keyin İsa Masih bu kitobni o'zi bilan osmonga olib chiqib ketgan deb e'tiqod qilishadi. Ular uchun to'rtta xushxabar bor va ular orasida Isoning xushxabari yo'qligi tushunarsiz. Zaburchi 150-da sanoni, Zaburdagi sanoni qabul qilishadimi ular? Zabur, xushxabar, Tavrot, bularni hammasini ular muqaddas kitob orqali o'qiy oladi. Ularda alohida bu kitoblar yo'q. Va ular tushunadi, bu kitoblar faqatgina yahudiylar yoki Masihiylar kitoblarida borligini yaxshi bilishadi va shuning uchun ham juda ham hurmat qilishadi. Ular hurmat qilishadi masihiylarni ham yahudiylarni ham, lekin ularning kitoblarini o'qimaydilar. Yodingizdami Qur'oni Karimda nima yozilgan? Muqaddas kitoblarni yashirmanglar va ularni boshqalar o'qishlari uchun imkoniyat yaratinglar. Va Muhammad alayhissalomga masihiylardan o'zining kitoblarida nima yozilganini so'ra deb buyurgan. Bu yaxshigina sabab. Endi shu bilan tugatamiz darsimizni.